karayla kanuni tarafımız bacarıyla de eşiğini açıyla ko. Amitoluyum bunda. Xalqimizda sayoq yurgan tayoq yeydi degan gap bor. Bunda sang'ishning ham xosiyati yo'qligi haqida gap so'zlar yuradi. 25-soat ko'rsatuv ijodkorlari o'z dasturlari orqali bu gaplarning haq ekanligini isbotlab kelmoqda. Hozir ham shular haqida so'z yuritamiz. Bugungi dasturimizda tunda ko'ngilxushlik qilayotganlarga reyd uyushtirildi. Samarqandda fohishaxona fosh etildi. Tog'li hududlarda qanday harakatlanish kerak? Qurol-yaroq, o'q-dori olib o'tishga chek qo'yildi. Psixotrop dori vositalari aylanmasi oldi olindi. Karantin talablarini buzayotganlarga qat'iy choralar ko'rildi. Shuningdek, dasturimizni ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Kun botishi bilan Namangan shahrining markaziy ko'chalarida qoidabuzarlikni xush ko'ruvchi haydovchilar harakatni jadallashtiradi. Oqibat ayanchli yakun topishini xayoliga ham keltirmagan ayrim uchar haydovchilar tungi poygalarni tashkil etishlari, drift uyushtirishlari, yuqori tezlikda yo'llarni tartibdan chiqarishlari avtomobil qatnov yo'liga yaqin hududda yashovchi aholi tomonidan haqli e'tirozlarni yuzaga keltirmoqda. Shu boisdan Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati boshqarmasi va uning shahar bo'limi xodimlari tomonidan har kuni kuchaytirilgan tartibda kunduzgi va tungi reydlar o'tkazib kelinmoqda. Galdagi reyd tadbiriga nafaqat yo'l patrul xizmati inspektorlari, balki jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari va profilaktika inspektorlari ham jalb etilib, fuqarolar tinchligini ta'minlash uchun Davlatobod tumani hududiga kiruvchi barcha yo'llarda harakat nazorati kuchaytirildi. Hujjatsiz avtomashina boshqargan, ruxsatnomasiz avtomashina oynalarini tusini o'zgartirgan, tezlikni me'yordan oshirgan va belgilangan tartiblarni chetlab qo'pol qoida buzarliklar sodir etgan barcha haydovchilar harakatdan to'xtatilib, inspektorlar tomonidan ularga qonuniy tushuntirish berildi va avtoulovlarning barchasi jarima maydoniga joylashtirildi. Avtomashina Islom Karimov ko'chasida to'xtatilganda, hujjatsiz haydovchi guvohnomasi boshqarganligi uchun jarima maydoniga olib ketilgan. Reyd davomida qoida buzarlik yetmagandek, inspektorlarning qonuniy talabiga bo'ysunmaslik holatlari ham ko'plab uchradi. Kimdir shovqin suron ko'tarsa, kimdir to'xtash ishorasiga amal qilmay qochishga urindi. Jetro rusumli transvositasini haydovchisini Islom Karimov ko'chasida to'xtatgan paytimizda, transvositasini haydovchisi to'xtatish buyrug'imizga bo'ysunmasdan harakatlanganligi uchun to'xtatib ushlandi. Transvositasi haydovchisi transvositasini oldi, yon oynalarini qoraytirganligi to'g'risidagi ruxsatnomasi yo'qligi uchun transvositasi vaqtincha saqlash jarima maydoniga qo'yildi hamda qonuniy ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. O'tkazilgan reyd davomida 52 yaqin avtomashinalar jarima maydoniga olib kirildi. Bu kabi reyd tadbirlari Namangan viloyatining barcha hududlarida davom ettirilmoqda. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad haydovchilarni jarimaga tortish emas, qoida buzarlik ortidan kelib chiqishi mumkin bo'lgan avtohalokatlarning oldini olish. Yo'llarda tartibni saqlash. Hurmatli haydovchilar, unutmang, yo'l patrul xizmati inspektorlari faqat qoida buzarlarga chora ko'radi. Namunali haydovchilar esa reyd kameralari nigohidan uzoqda bo'ladi. Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga Samarqand shahri Dahbet ko'chasida yashovchi 33 yoshli ayol o'z yashash manzilida fohishaxona tashkil etib, qo'shmachilik bilan shug'ullanib kelayotganligi to'g'risida ma'lumot kelib tushgan. Ushbu shaxsning jinoiy faoliyatiga chek qo'yish va jinoyat ustida qo'lga olish uchun Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tezkor xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida Samarqand shahar Dahbet ko'chasida joylashgan
ko'p qavatli uylarning birida ushbu fuqaro o'zining tanishi bo'lgan 24 yoshli juvonni tadbirga jalb etilgan kishi bilan jinsiy aloqa qilish uchun sharoit yaratib berishi evaziga 400 ming so'm miqdordagi pullarni olayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Qing'ir ishning qiyig'i 40 yilda ham chiqadi deyishadi. Yengil yo'l bilan pul topishni o'zlariga kasb qilgan juvonlar esa Jinoyat kodeksining 131-moddasining tegishli bandlariga muvofiq o'zlarining qilgan noqonuniy harakati uchun qonun oldida javob berishadi. Yoz mavsumida tog' tog'oldi hududlari dam oluvchilarga to'la maskanga aylanadi. Yurtimizga aynan shu pallada mehmon bo'lib kelayotgan sayyohlar diqqat ham ko'proq ana shu so'lim joylarga qaratiladi. Bu esa o'z navbatida mamlakatimizda turizm infratuzilmasining yaxshi rivojlanayotganidan darak beradi. Albatta, bu borada maqtovga arzigulik ishlar amalga oshirilayotganini tan olish lozim, biroq yana bir muhim masala borki, ayni kunlarda yo'lovchi tashuvchi avtotransport egalari va yo'lovchilar xavfsizligini ta'minlashga mas'ul xodimlar o'rtasida bu ammo turli tortishuvlar, bahs-u munozaralarga sabab bo'lmoqda. Gap shundaki, ayrim yo'lovchi tashuvchilar yoki buyurtma beruvchi tashkilotlar ko'r-ko'rona ish tutib, yo'lovchilarning hayotini xavfga qo'ygan holda tog' oldi hududlaridagi tor va yirik avtobuslar harakatlanishi uchun noqulay yo'llarda harakatlanib, jiddiy xatoliklarga yo'l qo'yishmoqda. Bu yo'llarda harakatlanayotgan boshqa avtotransport vositalarining yo'lini to'sib qo'yish oqibatida sun'iy tirbandliklar hosil bo'lishiga sabab bo'lmoqda. Aynan shu masala O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining yo'lovchilarning harakatlanish xavfsizliklarini ta'minlash samaradorligini oshirish, ularni turli ko'ngilsiz holatlardan asrashga qaratilgan maxsus qarori bo'lib, unga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2003-yil 4-noyabrdagi 482-son qarorining 2-ilovasi O'zbekiston Respublikasida avtobuslarda yo'lovchilar tashish xavfsizligini ta'minlashga doir talablarida ko'rsatilgan 69 va 71 bandlarga binoan vaqtinchalik yoki mavsumiy avtobus marshrutlari, agar past qoplamali yo'llar bo'ylab avtobus harakatini ochish talab etilsa, agar avtobuslarning og'irlik parametrlari va hajmlarining avtomobil yo'llari haqiqiy toifalariga muvofiqligini ta'minlash imkoniyati bo'lmasa, agar avtomobil yo'llari ko'chalar uchastkalari bo'ylab sun'iy inshoot, temir yo'ldan kesib o'tish yo'llari va parom orqali o'tish bo'yicha ularning texnik holati, muhandis uskunalari saqlash darajasini normativ hujjatlar talablaridan chetga chiqilganda avtobus harakatini ochish zarur bo'lganda tashkil etilishi mumkin. Yurtimizdagi tog'li hududlardagi dovon yo'llarining qatnov qismi torligi, xavfli burilishlarning ko'pligi va harakatlanishni qiyinlashtiradigan boshqa omillarning mavjudligi avtobuslar harakati bilan bog'liq yo'l transport hodisalariga sabab bo'lishi mumkin. Avtobus yo'nalishini yopish, uning harakat xavfsizligi talablariga yoki faoliyat ko'rsatishi maqsadga muvofiq bo'lmagan taqdirda amalga oshiriladi. Aslida yo'lovchi tashishdek mas'uliyatli vazifani zimmasiga olayotgan avtokorxona, uyushmalar, ayniqsa sayyohlik yo'nalishida faoliyat yuritayotgan tashkilotlar inson hayoti va uning harakatlanish xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan ushbu qaror bilan to'liq tanishib chiqishlari va unda keltirilgan talablarga so'zsiz amal qilishlari shart. Kunigacha Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mutaxassislari, xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi bilan birgalikda tog'li hududlarda avtobus harakatini sinovdan o'tkazishdi. Tog'li hududlarda avtobus harakatini cheklashning asosiy maqsadimiz, ya'ni ular ishtirokida yo'l transport hodisalarini oldini olish va aynan avtobuslar harakati ushbu yo'llarga, ya'ni texnik reglament jihatdan ularning harakatlanishi jihatdan to'g'ri kelmasligini aytib o'tishdir. Toshkent, Chirchiq, Chimyon avtomobil yo'llarida, ya'ni 52 kilometrdan boshlab tog'li hududlar boshlanadi va ushbu hududlar boshlangandan so'ng, ya'ni yo'llar tor va bunday, ya'ni katta hajmdagi avtobuslar qayrilib olish joylarida qarama-qarshi yo'nalishga chiqib, qarama-qarshi yo'nalishda kelayotgan transport vositalarining harakatiga xalaqit bermoqda. Shuning uchun ham avtobuslarning ushbu yo'llarda harakatlanishi harakat xavfsizligi uchun juda ham xavflidir. Bir so'z bilan aytganda, mana shu yo'nalishda daromad topayotgan xususiy tadbirkorlar va tashkilotlarning asosiy birlamchi vazifasi yo'lovchilar xavfsizligini ta'minlash bo'lmog'i shart. Aks holda turli ko'ngilsizliklar kelib chiqishi, dam olish va sayohat tatimasligini unutmasligimiz kerak.
Nogoh otilgan o'q ovozi bir zumda atrofni larzaga keltiradi. Shukrki yurtimiz tinch. O'q sadolari, jang sahnalarini esa faqat kino ekranlarida ko'rishimiz mumkin xolos. Lekin bu aslo xotirjamlikka berilishiga asos bo'la olmaydi. Amaldagi tartiblarga ko'ra, qurol-yaroq, o'qotar qurol yoki o'q-dorilarni O'zbekiston Respublikasining bojxona chegarasidan o'tkazish taqiqlanadi va buning uchun jinoiy javobgarlik muqarrar. Respublikamiz bojxonachilari yurtimiz osoyishtaligini ta'minlashga munosib hissa qo'shib turli qurol-yaroq va o'q-dor ularning noqonuniy ravishda olib o'tilishiga doir qator qoidabuzarlik holatlarini fosh qilishdi. Jumladan Toshkent aeroport ixtisoslashtirilgan bojxona kompleksi xodimlari tomonidan poytaxtimiz aeroportida Dubaydan uchib kelgan yo'lovchilardan biri bojxonadan yashil yo'lak orqali o'tayotib, ryukzaki ichida bir dona o'qotar qurol patronini olib kirishga uringani fosh bo'ldi. Toshkent Qozon reysi bo'yicha parvozga shaylangan xorijiy davlat fuqarosi esa bir dona o'qotar qurol patronini yashirincha olib chiqmoqchi bo'lgan vaqtida to'xtatib qolindi. Shuningdek, poytaxt aeroportida Dushanbega yo'l olgan qo'shni davlat fuqarosi bojxona ko'rigidan o'tkazilganida 4 dona 9 mm kalibradagi o'qotar quroli patronlarini olib chiqmoqchi bo'lganligi fosh etildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi bojxona boshqarmasi Davud ota chegara bojxona postida yurtimizga kirib kelgan yuk avtotransporti haydovchilardan biri 1 dona gazli to'poncha, 8 dona gazli to'poncha balonlari hamda 1150 dona droblarini bojxona nazoratidan yashirin tarzda olib kirishga uringan vaqtida to'xtatib qolindi. Mazkur postda pnevmatik to'poncha va uning o'q-dorilarini tegishli ruxsatnomalarsiz olib kirishga bo'lgan yana bir urinish bartaraf etildi. Yuk transporti haydovchilardan biri bir dona pnevmatik to'poncha hamda uning 357 dona o'q-dorilarini bojxona xodimlarining og'zaki so'rovida va yo'lovchi bojxona deklaratsiyasida ma'lum qilmay olib kirmoqchi bo'lgan ekan. Navoiy viloyati bojxona boshqarmasi tezkor tarkibiy tuzilmasi tomonidan huquqni muhofaza qiluvchi boshqa idoralar vakillari bilan hamkorlikda Tomdi tumanidagi chegaradosh hududda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida fuqarolardan biri tegishli hujjatlari bo'lmagan bir dona 16 kalibri ov qurolini saksovul ostiga ko'mib qo'yganligi aniqlandi. Ta'kidlash joizki, respublikamiz bojxonachilari tomonidan 2021 yilning dastlabki yarmi davomida qurol-yaroq, o'q-dori va portlovchi moddalarini noqonuniy aylanishi bilan bog'liq 34 ta holat aniqlanib, ashyoviy dalil sifatida 13 dona o'qotar qurol, 148 dona o'q, 212 dona gilza, 4.1 kg drop olib qo'yildi. 2017-2020 yillarda esa jami 155 ta o'qotar qurol, 2021 dona o'q hamda 8545 dona gilzalarning noqonuniy olib o'tilishiga chek qo'yildi. Respublikamiz bojxonachilari tomonidan kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining respublikamiz hududida noqonuniy muomalada bo'lishi va g'ayriqonuniy savdosiga qarshi tizimli kurash olib borilmoqda. Xususan, Qoraqalpog'iston Respublikasi bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi xodimlari tomonidan Davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar idoralari vakillari bilan hamkorlikda To'rtko'l tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda avvaldan kuzatuvga olingan fuqaro boshqaruvidagi Cobalt rusumli avtotransport vositasi belgilangan tartib ko'zdan kechirildi. Natijada avtotransport vositasida qog'oz qutida qiymati 60 million 500 ming so'mni tashkil qiluvchi 209 dona tropikamid va 165 kapsula regapen nomli sifati kafolatlanmagan kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari borligi aniqlandi. Namangan viloyati bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi tomonidan huquqni muhofaza qiluvchi boshqa idoralar bilan hamkorlikda Pop tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda avvaldan kuzatuvga olingan fuqaro boshqaruvidagi Lacetti avtotransport vositasiga xorijda ishlab chiqarilgan, hech qanday hujjatlari bo'lmagan, qiymati 211 million so'mdan ziyod bo'lgan 600 dona tropikamid va 9072 dona regapen nomli kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari ortilgani fosh bo'ldi. Toshkent viloyati bojxonachilarining Ohangaron tumanida turli huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan o'zaro hamkorlikdagi tezkor tadbiri davomida qiymati 481 million 720 000 so'mlik kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining yashirin aylanmasiga chek qo'yildi. Xususan kuzatuvga olingan shaxs boshqaruvidagi Epica rusumli avtotransport vositasi belgilangan tartibda to'xtatilib, ko'zdan kechirilganida uning yukxonasidagi 12 dona qog'oz qutilarida xorijda ishlab chiqarilgan va hech qanday hujjatlari bo'lmagan 13092 dona Regapen, 15078 dona Berge hamda 394 dona Tropikamid nomli kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari borligi aniqlanib, ashyoviy dalil sifatida olib qo'yildi. Mazkur viloyat bojxonachilari tomonidan O'rta Chirchiq tumani hududida o'tkazilgan tezkor tadbirda fuqarolar biri 7 turdagi salkam 2100 dona dori vositalarining sifatini va bojxona rasmiylashtiruvini tasdiqlovchi birorta ham hujjatni taqdim qila olmadi. Asosan koronavirusdan davolanishda keng qo'llanilayotgan Remdesivir, Favipravir, Dexametazon,
Geparin kabi mazkur dori vositalarining umumiy qiymati dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra 150 million so'mni tashkil qilmoqda. Joriy yilda boshqa organlar tomonidan boshqa huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan hamkorlikda 270 ta holatda 145 kg 884 gram giyohvandlik vositalari, 14 ta holatda 11659 dona tramadol giyohvandlik tabletkalari, 16 ta holatda 2004 dona psixotrop tabletkalar, 29 ta holatda 18658 dona kuchli ta'sir qiluvchi moddalarni, jumladan 10673 dona tropikamid, 809 dona lirika va boshqa turdagi noqonuniy olib kirilishi va muomlasi oldi olindi. Eslatib o'tamiz, amaldagi tartiblarga muvofiq kuchli ta'sir qiluvchi moddalar ro'yxatiga kiritilgan dori vositalari buyum miqdor jihatidan hisobga olinishi lozim va ularning chakana realizatsiyasi faqat ijtimoiy dorixonalar, shuningdek, giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalarni saqlash va realizatsiya qilish faoliyatiga litsenziyasi mavjud bo'lgan dorixonalar tomonidan amalga oshiriladi. Shuningdek, dori vositalarini dorixonalardan va ularning filiallaridan tashqarida realizatsiya qilganlik uchun ham javobgarlik belgilangan. Hozirda yuqoridagi holatlar yuzasidan bojxona tekshiruvlari va surishtiruv harakatlari davom ettirilmoqda. Karantin talablari ayrim yo'nalishlarda yengillashtirilgan va ba'zi sohalar bo'yicha qo'shimcha cheklovlar o'rnatilgan bo'lishiga qaramasdan, oddiy qoidalarga e'tiborsizlik bilan qaralmoqda. Bu huquqbuzarliklar Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi va uning sohaviy xizmat xodimlari, sanitariya epidemiologiya osoyishtaligi markazi vakillari, aloqador tashkilotlar hamkorligida o'tkazilayotgan reydlarda yanada yaqqol ko'zga tashlanmoqda. Chilonzor tumanida o'tkazilgan tadbirda tungi soat 20:00 dan keyin ham mijozlarga xizmat ko'rsatishda davom etayotgan kafe aniqlandi. Nega yopmadingiz? O'zimiz xodimlarga, o'zimiz umrga qilyapmiz. Kafe mutasaddisi maskanda tozalash ishlari olib borilayotgani, mijozlar yo'qligi haqida yolg'on ko'rsatma berganini o'rganish davomida oshkor bo'ldi. Xo'randalar tamaddi qiladigan umumiy zalda va alohida mehmon kuzatiladigan xonada mijozlar borligi aniqlandi. Maskan mutasaddilarining bunday sharoitda ham bahonalari tayyor turadi. Go'yoki o'zlarining tanish bilishlari shunchaki o'tirganini bildirishadi. Ma'lum bo'lishicha, maskan mutasaddilari oldin ham ogohlantirilgan, lekin tegishli xulosa chiqarilmagan. Yanlış kırılımlar, işlemeyenler deyiz. Tepe kim yok ki? Tepe var ya, iki gilet koyuyor, turayamızı turp içtiler. Ya, benim ola doğruyan kumun içi kabinden içi de bayram var. Ya, belki kabinden böyle. Otur şu bu posta öyle, hala turp içken şotları yok ki. Indi. 11 mi oldu dostum, 8 geçen, 2 saat küçük kere. Şimdi ulan turdu plat demek, 2 saat ama kalantır demek. Bunu turayamız yani, iç. Cevabını verelim ya, siz. Ben kulasa kılmasız. Erken kulasa kıldı, ot geldim kavaz içeri. Tadbirkorlik uchun keng imkoniyat va sharoitlar yaratilmoqda. Ulardan oqilona foydalanish odamning o'z qo'lida. Faoliyat ko'rsatishning huquqiy asoslari bilan bir qatorda majburiyatlar ham bor ekanligini ayrimlar unutib qo'yishadi. Hech kim sizga to'sqinlik qilmaydi agar 24 soat ochib bo'lsa. Aka, gap yo'q. Unda bilan tartib bor agar qonun qoidaga bo'ysunib yashashimiz kerak. Mashhur vatanda yashayapmizmi? Masjidda o'rnatilgan qonunga biz rioya qilishimiz kerak. Siz rioya qilishingiz kerak, biz qonunni ijrosini ta'minlaymiz. Mana klient olmayapmiz aka. Bular soat 6dan beri o'tirishibdi aka. Endi vaziyatni nazar etaman. Mana nechta joyga kirgan bo'lsam, chilonda mana 7dan keyin klientga prezidentni qo'yibdi. 8dan keyin xafa bo'lmanglar, biz zakaz olamiz. 8da chiqib ketasizlar. Rozi bo'lsang o'tir, rozi bo'lmasang ket. Zakaz olmadik aka, 6dan keldi. Yibichamiz, turamiz. Ish shunday qolib ketishdi aka. Tadbir o'tkazilgan manzilga taklif etilgan vakolatli idoralarning vakillari aniqlangan huquqbuzarliklar yuzasidan mutasaddilarga nisbatan qonuniy chora ko'rish uchun hujjat rasmiylashtirildi. Ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin.